alhamdulillah allohni fazli marhamati bilan arab tilidagi muborak mavludi sharifni o'qidik payg'ambar alayhissalotu vassalomni hayotlariga oid u kishini tug'ilishlaridan to vafot topgunlarigacha bo'lgan umumiy jarayonni umumiy voqeani o'z ichiga olgan mavludi sharifni o'qidik eshitdik alloh subhanahu va taolodan iltijo qilib so'raymiz aytganlarimizga o'qiganlarimizga eshitganlarimizga amal qilmoqlikni alloh nasibu muyassar aylasin albatta bu yerda katta jamoat payg'ambar alayhissalotu vassalomni muhabbatlariga jam bo'lib hazrati rasulullohni hayotlarini eshitdi bu mavlud barzanjiy mavludi arab tilida o'tirganlarimizni ko'plarimiz arab tilini bilmaymiz lekin hamma jon qulog'i bilan eshitadi nima uchun tushunmasada so'zlarni ma'nosini bilmasada lug'aviy istilohini bilmasada lekin qalblar yaqin payg'ambar alayhissalotu vassalom to'g'rilarida de bo'lyaptimi demak u qalbga yaqin quloqqa yoqimli qalbga o'rnashadigan payg'ambar alayhissalotu vassalomni yaxshi ko'rganlarni qalbiga jo oladigan eshitaverish i̇şte bilan o'qiyverish bilan odam hargiz malollanmaydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni zamonlaridan to hozirgi kunimizgacha shariat din poklik orastalik ushbu mukammal shariat mana shunday jon fidolar qalb qulog'i bilan olloh va rasulini amriga bo'lganlar bilangina bardavom bir ming to'rt yuz yildan beri bu dinimiz nimalarni boshidan kechirmadi deysiz bu ummatni boshiga nimalar tushmadi deysiz lekin modomiki ummat ichida xolis odamlar bor ekan alloh taolo bu ummat ichida ummatga dinga xizmat qiladiganlarni qo'yar ekan bu dini islom bu pokiza e'tiqod bu dini muhammadiy qiyomatgacha bardavom bo'ladi payg'ambar alayhissalotu vassalom badr kuni badr jangiga tayyorgarlik ko'rar edilar hazrati rasululloh ashobi kiromlar bilan eshitdilar qurayshning karvoni kelayotgan ekan shomdan makkaga o'tib ketar ekan makka ahli musulmonlarni makkadan chiqarib haydagan edilar musulmonlarga bir narsa ham qoldirmagan edilar ignalarini ham hatto tortib olgandilar musulmonlar nihoyatda g'amgin edilar o'zlarining mollari orttirilgan karvonlar yuryapti boshqalar undan foyda ko'ryapti o'zlari esa bundan mahrum payg'ambar alayhissalom aytdilar ketdik dedilar karvon kelayotgan ekan mollarimizni olamiz payg'ambar alayhissalotu vassalom karvon tomon yurar ekanlar madinayi munavvaradan bir yuz ellik kilometr uzoq bo'lar ekanlar xabar keldi karvon yo'lini o'zgartirdi qochib ketdi vaholanki sizlarni oldilaringizda makkadan mushriklar butun asbobu anjomlari bilan tayyorlagan butun quvvat salohiyat qudratga to'la tish tirnog'igacha qurollangan ming kishidan iborat askar kelyapti musulmonlar hayron bo'ldilar musulmonlar soni uch yuz o'n uchta qurollari ham yo'q aslahalari ham uncha ko'p emas ba'zilariga sovut va dubulg'a bor ba'zilariga nayza bor qo'llarida qilich pichoq shu ikki dona ot otlig'i ikki dona ali roziyallohu anhu bilan miqdod yetmishta tuya qarama qarshida turgan askar ming kishidan suvora otliq hammasning sovuti bor dubulg'asi bor ular bilan yetti yuzta tuya kamida yuzga yaqin ot qilich kamonlarning oxiri sanog'i yo'q shunday askarga musulmonlar duch keldilar payg'ambar alayhissalotu vassalom ashobi kiromlarni o'sha yerda yig'dilar uch yuz o'n uch kishidan iboratni aytdilar nima qilamiz xohlasangizlar orqaga qaytib ketamiz hali masofa bor xohlasangizlar urushamiz karvon ketib bo'ldi payg'ambar alayhissalotu vassalom sahoba ikromlardan so'radilar abu bakr siddiq turdilar yo rasululloh hayotda jangdan qaytmagan dushmandan qochmaganmiz johiliyatda shunday edik islomga esa ikki karra bu shijoatimiz bu jasoratimiz bu jur'atimiz ziyoda oldinga qarab qadam bosing orqangizdan bormiz umar roziyallohu anhu turdilar yo rasululloh dedilar jonimiz fido ardu biz kengligi yeru osmoncha bo'lgan jannat mushtog'imiz jasur pahlavon jasorat sohibi bir marta o'ladi qo'rqoq har kuni o'ladi qo'rqib qochgandan jang maydonida shahid bo'lib jannatul firdavsga kirganimiz a'lo dedi payg'ambar alayhissalotu vassalom yana so'ray boshladilar shunda hazrati rasulullohni bu gaplarini bir necha odamdan so'rayotganlarini sezgan sad ibn muoz joylaridan turdilar yo rasululloh dedilar xayolimda de, siz bizga shama qilyapsiz abu bakr umar muhojirlardan makka ahlidan sad ibn muoz esa madina ahlidan ansoriylardan uch yuzta askarni taqriban yetmishtasi makkalik qolgan hammasi madina ahlidan sad ibn mooz aytdilar yo rasululloh dedilar biz sizga ishondik haq diningiz haq ekanligiga iymon keltirdik biz sizni himoya qilishlikka va'da berdik yo rasululloh biz va'da berayotgan paytda biz sizni madinaga himoya qilamiz degandik hozir madinadan tashqaridamiz gap o'sha va'da o'sha misoq o'sha ahdnoma o'sha agar dengizga kirsangiz orqangizdan kirib boraveramiz payg'ambar alayhisalotu vassalom sad ibn muozni ushbu so'zlaridan nihoyatda xursand bo'ldilar alloh taolo bizga nasrni muvaffaqiyatni yozdi dedilar payg'ambar alayhissalom jang maydonida askarni uchga bo'ldilar o'ng qanot chap qanot va soq ya'ni o'rta payg'ambar alayhissalom ushbu askarni to'g'rilayotgan paytlarida tekislayotgan paytlarida qo'llarida qadah bor edi qadah de. degani bir yog'ochcha bor edi bir sahobiyni qorniga tegib ketdi yo rasulalloh dedi menga aziyat yetkazdingiz qasos payg'ambar alayhissalom qorinlarini ochdilar xohlasang qasos ol deb uning qo'liga ushbu cho'pni berdilar u tiz cho'kdi payg'ambar alayhissalomni mahkam quchoqlab o'pdi shunda hazrati rasululloh aytdilar nima uchun bu ishni qilding yo rasululloh hozir jangga kiramiz maqsadim olloh yo'lida jon berish jannatga savol javobsiz kirish bu dunyodan ajralgan oxirgi narsa labimning tekkan narsasi sizning muborak teringiz bo'lsin yo rasululloh mana shunday jon fidolarni sharofatlari bilan islom bugungi kunga keldi